Uyqungiz kelmadimi? She'r aytib beraymi, she'r? Uyqusi keldi uni. Sen she'r aytib berma, turib o'ngga tushib ber. Alla aytib ber, undan ko'ra biz uxlaylik, undan ko'ra. Alla aytib ber. Yana aralashyapsizlar-da mana, yana. Sen bizni aralashtiraverasan seni gapingga. Biz hech narsa tush ham ko'ra olmayapman. O'dirding, uka. Achchiqimi, iflos, achchiqimi? Yomon zayba qilding, uka. Uxlaymizmi? Dahli bo'laman men ham bo'daman. Ha, gapirayotgan gaplaringni qara. Ha, bo'lsa u tashqariga chiqib gaplash, uka, yomon to'dirding, voy. Pulga bosib ketsa, pit bosib ketsa ham mayli edi seni o'rningga, uka. It boqmagan ekanmiz-da seni o'rningga. Bo'pti, ertalab telefon qilaman. O'chir, beburt. Hali ham o'chirmabdi. Uyatanmikin u qizami? Bo'ldi, o'chirdi. Chiqib bor, chiqib ket, xonangga chiqib ket. Biz ham uxlaylik aka, iltimos. Diring qo'yib, biring bezillatib yuborishding bizni. Sizlarda men baxtli bo'lmay. Aka, kunduzi qo'yib ol, baxtli, 9 gacha baxtli bo'lib ol, keyin ishga kirib ketaverasan. Sen yomon g'alati baxtli bo'lyapsan, kechqurunda, uka. Biz Soat bezovta bo'ldik. 12 dan keyin baxtli bo'lyapsan. Kunduzda baxtli bo'lsang bo'lmaydimi?